Assalomu alaykum. Bugungi o'yin haqida tan olish kerak, juda yaxshi jamoaga qarshi o'ynadik. Juda qiyin o'yin bo'ldi deb o'ylayman. Bolalar ham bilgandi, kimga qarshi o'yinga chiqayotganmiz. Ko'pmas vaqtimiz, ko'pmas edi va qanaqadir ko'rsatmalar berdik. Bu har doim ham sizni xohlagandek bo'lmagan bo'lishi mumkin, lekin bu to'g'ri tushunish kerak, chunki vaqtimiz juda oz edi. Shunga qaramay, bolalar yaxshi o'yin ko'rsatdi deb o'ylayman. Muxlislarga qulay bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylayman, chunki biz shu uslubda o'ynashga harakat qilamiz. Iloji bo'lsa agar yanada yaxshilashga, lekin bugun halambor biz bolalar sababchi bo'ldi shu o'zlarini o'yinga tayyorgarliklari bilan o'zlarini borlarini berib maydonda bir narsa istaganlari uchun bizga omad ham kulib boqdi deb o'ylayman. Sog' jamoa sabab ichida bunday kuchli jamoaga qarshi tayyorlash qay darajada murakkab, sababi o'z aytganda juda ham qisqa vaqt edi va jamoa murakkab, qiyin ham ish bo'lgan edi. Albatta biz ham o'yindan oldin har xil fikrlar bor edi, lekin rejalar bor edi. Biz tayyor edik, o'sha A plan bilan chiqgandik o'yinga va shu o'yinni oxirigacha deb o'ylayman, bu plan o'tayotdi va oxirida уже bizga kerak edi, chunki 2-1 yutqazamizmi, 3-1 yutqazamizmi, bitta farqi yo'q. O'shanga biz boshqa rejalarni amal boshqa plan bilan o'ynashga harakat qildik. Bo'ldi. Haqiqatdan ham juda qisqa muddatda boshqa informatsiyalarni tez qabul qilsin, lekin bu bo'yicha ham biz ishlayapmiz. Bo'ldi, yaxshi. Aqlli bo'ldi bizda. Bu juda kerakli. Aqlli bola bo'lish kerak. Tezroq tushunib olib, maydonda bajarishga harakat qilish kerak. Va bugun bolalar o'z o'yini bilan shuni isbotlashdi deb o'ylayman. Balkim har doim ham emas, lekin ko'p vaziyatlarda borlarni berib rejaga amal qilishdi deb o'ylayman. Klub shu o'yinda dastlabki ochko va jang bo'lgan durangni taqdim etdi. Keyingi turlarda ham shunday imkoniyat ko'ra olamizmi? Bu kelasi o'yinda menimcha ko'ramiz, bu hozir bir narsa deb bo'lmaydi. Haqiqatan ham yaxshi jamoaga qarshi yaxshi o'yin ko'rsatib, bu juda qiyin bo'lsa ham, lekin balkim butun 90 minutda balki ko'rsatmagan bo'lishimiz mumkin, chunki ta'm berish kerak, juda yaxshi istedodli zo'r futbolchilar yig'ilgan Nazarxo'r jamoasi. Murabbiylari ham juda kuchli shtabga ega deb o'ylayman. Ta'minlash kerak. Juda kuchli jamoalarda, chempion jamoalarda, terma jamoada ishlaganda ta'minlash kerak. Juda kuchli, har taraflama bu jamoa kuchli va yuqori o'rin oladi baribir bu jamoa. Sog'lom. Jamoadagi bilimlar qismati o'sha ikkinchi davrada ko'rinish oladi. Bu o'sha darvozabondan tortib, bu hech narsa degani emas. Har bir futbolchi o'zini kerak emasligini maydonda, mashg'ulotlarda ko'rsatish kerak. Hozir hech kimni biz bu kerak emas deb ayta olmaymiz. Bizda bor jamoa bor. Biz 25 kishi jamoada mashg'ulot qilamiz, shularga ishonch bildiramiz oxirigacha, chunki har birtada imkoniyat bor va bo'ladi ham, chunki biz hech kimni ajratib qo'ymaymiz. Bugun zaxirada qolganlari u ozgina shu o'zbek bolalarga menga osonroq bo'lar yetkazib berish mandan qo'rqayotganim va shuni reja qilgandim va ularga aytdim, sizlar ko'ringlar nima bo'ladi maydonda taxminan va shuni davom ettirish kerak bo'ladi. Biz harakat qilamiz, shu
shu uslubda o'ynashga iloji boricha baribir hamma narsa raqibga qaradi, agar beradimi, bermaydimi. Lekin shu uslubda harakat qilamiz o'ynashga. Agar raqiblar ham baribir ko'rib chiqadi biz o'yinni o'zgartiradigan bir narsa bo'lsa, agar biz ham o'zgartirishni boshlaymiz. Savol. Savolga bo'lsa, men ularga ham savol bermoqchiman-da. Ikkita mag'lubiyatdan keyin hozirgi durang biz uchun g'alabada, komandani ruschasiga aytgan yamadan olib chiqdingiz. Bu hissiyotni bildirmayapsiz, o'zingiz qanaqa his qilyapsiz degan ma'noda savol bermoqchi edim. Ichingizdan nimalar o'tyapti? Juda ko'p narsalar o'tyapti. O'yindan oldin nimalar bo'lgani o'zim bilaman, o'zimdan nimalar o'tganini o'zim bilaman. O'yin davomida nimalar o'tganini o'zim bilaman. Endi emotsiyalar juda ko'p. Shuni bildirmayapsiz. Iloji boricha o'zim ichimda, lekin baribir shu oxirida shu durangga erishganimiz sari biz to'g'ri yo'nalishda ekanmiz, shuni menga va o'sha uchun men sari o'zimga keldim deb o'ylayman. Rahmat, keyingi o'yinlarda ham sizlarga ham rahmat. Katta rahmat. Salomat bo'ling.